Smenada necha soat o'tirasiz shu yerda? Bir 24 soat. Mana shu stulda o'tirasizlar 24. Belilar muammo bo'lmayaptimi bel bilan? Opa, mana hozir siz o'lasiz, siniqsiz. Sizdan keyin kelgan odam shu yerda o'tiradi. U sizlar suyona olmasanglar bu yerda qanday o'tirasizlar? Saqlash boshqarmasi boshlig'i mana 24 soat xizmat qilayotgan tibbiyot xodimlarini mana sharoiti. Mana stullar sinib yotibdi. Mana sharoitini qarang, xonalarni rekonstruksiya qilish kerak. Mana xodimlarning stuli sinib yotibdi. Xodimlarga hozir mana shu bitta ish smenada necha soat o'tirasiz shu yerda? Bir 24 soat. Mana shu stulda o'tirasizlar 24. Belilar muammo bo'lmayaptimi bel bilan? Muammo bo'lyaptimi bel bilan? Opa, mana hozir siz o'lasiz, siniqsiz. Sizdan keyin kelgan odam shu yerda o'tiradi. U sizlar suyona olmasanglar bu yerda qanday o'tirasizlar? Thank you.
sog'lom yomon ko'rishdan podvalga tushinglar, biz razvalkamiz, bir ko'rib chiqasiz. Aka, azal videoda tushib qolgan, gapirgan xodimlar bor-ku, bizdan keyin bosim qilmanglar degan. Mabodo bizdan keyin sizlarga agar bosim bo'ladigan bo'lsa, kimdir bosim qiladigan bo'lsa, bizga to'g'ri bog'laninglar. Mabodo bizdan keyin kimdir sizlarga bosim qilsa, sizlar gapirdinglar kelganda desa, mabodo 99 530 77 33 mana syomka payti samolyotda bo'laman, deb ko'tara olmasligi mumkin, keyin oldi qaytar chiqamiz. Javob berdi.